Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasida kibermakonda sodir etiladigan jinoyatlarga qarshi kurashish haftaligi doirasida matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Hozir shu haqda. Kibermakonda sodir etiladigan jinoyatlarga qarshi kurashish haftaligi doirasida Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasida matbuot anjumani tashkil etildi. Unda ommaviy axborot vositalari vakillari, jurnalist, bloger hamda ijtimoiy tarmoq faollari ishtirok etdi. Bugungi kunda kompyuter texnologiyalari bilan bog'liq sodir etilayotgan jinoyatlar soni ortib bormoqda. Kunda kunora bank plastik kartamdan pul yechib olishdi degan gap-so'zlar ham quloqimizga chalinmoqda. Jumladan joriy yilning 4 oyi mobaynida Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasida ushbu turdagi murojaat soni 417 tani tashkil etib, natijada fuqarolarga 1 milliard so'mga yaqin zararlar yetkazilgan. Matbuot anjumanida ushbu murojaatlarga to'xtalinar ekan, kelib tushayotgan murojaatlar tahlil qilinganda, murojaatlarning asosiy qismi fuqarolarning bank plastik kartalari hisobidagi pul mablag'larining aldov yo'li bilan o'zlashtirib olinayotganligini ko'rsatmoqda. Ya'ni jabrlanuvchilarga internet ijtimoiy tarmoqlari orqali firibgarlar tomonidan yuborilgan zararli havolalarga jabrlanuvchilarning ishonib qolayotganligi va oqibatda plastik kartalari ma'lumotlarini va parollarni oshkor qilib bor pul mablag'laridan ajralib qolishmoqda. Ushbu holatlarni oldini olish va aholimizning ogohligini oshirish maqsadida belgilab berilgan 12 turdagi profilaktik chora-tadbirlar amalga oshirilib, viloyat aholisining kibermakonda sodir etilayotgan jinoyatlar, ularga qarshi kurashish va bu turdagi jinoyatlardan jabrlanib qolishiga yo'l qo'ymaslik borasida ularning savodxonligini oshirishga qaratilgan targ'ibot va tashviqot ishlari amalga oshiriladi. Haftalik doirasida korxona tashkilotlari, ta'lim muassasalari yoshlari, mahalla fuqarolari, bundan tashqari ommaviy axborot vositalari, blogerlar bilan hamkorlikda mana shu tadbirlarni o'tkazish rejalashtirilgan. Tadbirlardan ko'zlangan asosiy maqsad Andijon viloyatida istiqomat qiladigan 3 milliondan ortiq aholining barchasiga mana shu targ'ibot materiallarini yetib borish ta'minlash hamda ulardagi kiber gigiyenani shakllantirish bo'lib hisoblanadi. Targ'ibot tadbirlarini samaradorligi yoki bo'lmasa natijadorligini oshirish maqsadida tadbirlar davomida 7 turdagi tanlovlarni o'tkazish belgilangan. Ushbu tanlovlar imkoniyat cheklangan insonlar o'rtasida, blogerlar va jamoatchilik vakillari ishtirokida, maktablar o'rtasida, maktabgacha ta'lim muassasalari o'rtasida, bundan tashqari oliy ta'lim muassasalarining talaba yoshlari o'rtasida, bundan tashqari mahalla fuqarolari o'rtasida o'tkaziladigan tanlovlarni samaradorligini oshirish maqsadida profilaktika inspektorlari o'rtasida eng yaxshi mahalla inspektori tanlovi o'tkazish belgilangan. Tadbirlar davomida tezkor qidiruv departamenti kiberxavfsizlik markazi tomonidan viloyat aholisiga kiber jinoyatlarni oldini olishga qaratilgan ma'lumotlar yetib borishi ta'minlanadi. Tuzilgan targ'ibot ishchi guruhida 67 dan ortiq tashkilot va muassasalarning ishchi xizmatchilari faoliyat olib boradi. Matbuot anjumani yakunida ommaviy axborot vositalari vakillari tomonidan berilgan savollar va bildirilgan takliflarga mutaxassislar tomonidan atroflicha javoblar berilib, hamkorlikda amalga oshiriladigan ishlar bo'yicha kelishib olindi.